Так, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Ya'ni Kia Bongo so'ragan kelamizga Kia Bongo refrigeratori boridan, metallari boridan. Xo'p, eng arzondan ham arzon qilib beraman deyapti. Buni qilib berasizmi? Ha, buni 3ta bor. Ha, 3uni hammi? 2018 Hyundai Porter akalar so'raganlar bo'lsa, mana bu ham kapalakli, metallari bor. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta, Qo'qon mashina bozoridamiz. Bozor u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan u yoqqa ko'chyapti akalar. O'shaning uchun sumka qilish ham muammo bo'lyapti. Chunki yarim mashina u tarafda, yarim mashina bu tarafda. Xullas, sizlarga iloji boricha sumkalar qildik. Mabodo ma'qul kelib qolsa, ko'rsatgan mashinalarimizdan o'zingizga moslari ko'rinib qolsa, pulingizga yarashasidan, bir ko'ningizga o'tirib qolsa, qo'ng'iroq qilinglar, afsona tibidan ko'rdim deb. Hammaga omad tilayman, akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yomg'ir yog'ishiga qaramasdan videorolik tayyorlashga harakat qildim. Albatta, bir yon boshlab issiqini pechgan tegida bittadan like bosib, kommentariyani yozib videolar ko'ringlar akalar. Sog' bo'linglar. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynida soqolingiz chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynida 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynida 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligisi muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metrocha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Tag 2011-yilda ishlab chiqarilgan Kia Bongo. 1200mi bu? Dalantu, 1200 refi bor. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaverasiz. Mana ko'ringlar holatini. Кожа сиденья, полилином чехол, без кондиционер. Мана. Оламан дегенлар бўлса телефон қилинглар мана. Метани бор. Мана. Кўринишлари. Ичи борми уни? Рефрижератор ичи борми ака? Ичи борми? Chilar hamma narsasi bor. Refrijator bor, ha? Ha, bor. Qo'shib beramiz uni ham, ha? Zapaskalari bor, ha, ta. Ha. Zapaskalarigacha bor ekan. Zapaskalari bor. Qo'shib beriladi ekan u ham, akalar. Ha. Salonlari yangi, Tereski. Tereski bo'lib qolam. 12 mi bu? 11 yil. Avtomatik bekiladi. Avtomatik ochiladi. Baland ham. Bir tonnalikka nisbatan ancha baland, old resur bo'ladi. Yuktunga nisbatan ko'proq ko'taradi. Qancha qilib beramiz aka buni? Buni. Aha. 14 mingga berib yuboramiz. 14 bo'lsa berib yuboramiz. Kam yo'qmi? Chip-chip kelishamiz. Kelishmaysan, kelishib yuboramiz, ha? Motor korobka, hadovoy, zadimuslari joyda, xudo xolasa. Telefon nomeringiz aka? 99-lik 875 0882 raqamiga chiqib so'radi. Ichkarilaridagi nimalari bor akalar, uni ham qo'shib beraman deyapti. Ko'tarlargacha bor. Hamma yo'g'i turibdi, xullas, olasiz, minasiz metanni kuyib. Qancha yuradi metanda? Metanda bilmadim. Motori qanaqa buni? 138. 138-lik o'zini Remy motorida akalar. Hurmatli obunachilar, mana Qo'qondagi gurzuv mashinalar yarimi u yoqda bo'lib ketdi, yarimi bu yoqda bo'lib ketdi. Xullas, bozorga kirishga bo'lib qoldi. Qiziqqanlar kelaverasizlar. 2010 ha, bo'ldi. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, ya'ni Kia Bongo so'ragan kelamizga Kia Bongo refrigeratori boridan, metallari boridan. Refrigerator ishlaydimi aka? Tuzatish kerak ishlaydi. 451 ming yurgan, orqasida joyi borida, konditsionerlari bor, suv datchiklari bu yoqda, tepalarda luklari bor. Xullas, rul regulovkasi pultigacha bor ekan xullas mashinani. 9 go'n ekanda aka, ha? Mana balon holatlari. Metani bor 100talik. 200talik, ikki tarafda 100tadan aka. Zapaski 2ta ekan, ramalari butun. Mana. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Refrijeratorda orqasi bormi ichi? Ha, qo'shib berasiz uni ham. Endi kimdir ishlataman qachondir deyishi mumkin-da aka. Mana. Ko'ringlar. Mana metan yon boshida ham eshigi bor ekanlar. Yon boshidan ham bemalol nima qilsangiz bo'ladi. 1 tonnali bu aka, ha? Lekin 1 tonna 200 ning naglinkasini yopishtirish bo'libdi-ku yerga. Mana, ko'ringlarchi akalar. Qancha so'rayapsiz buni? 11 ming so'rayapti. $11,000. Kami bor? Bor. Qanchani ko'rdi aka?
O'tgan bo'lsa 9300 ga bermoqdim. 9300 ga berganingiz yo'q. Tak, 9300 ga qo'shganingiz sotasiz. 9500 ekanda aka, ha, jab bo'lmasa. Sotib olaman. Qayerdagi mashina aka? Uchko'prikdagi. Uchko'prikdagi. Telefon nomeringiz? 91-lik. 698. 3530 raqamiga chiqarasizlar. Mana akalar sizlarga Kia Bongo dehqon nomasida 9300 ga bermadim deyapti. 9 ga 10 akalar. Qo'shganga sotaman, 9.5 bo'lsa berib yuboraman deyapsiz aka. Bo'ldi mana. Metani ham bor, keting bo'lib. Lekin motor, korobka, hadovoylari, zadimoslari joyida. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Xo'p, eng arzondan ham arzon qilib beraman deyapti. Buniki berasizmi? Ha, buni, buni 3ta bor aka. 3ovini hammi? Bo'ldi aka. Kia Bongo so'raganlar akalarimiz bo'lsa, 1200 kapalaklisidan. Refi ham bor. Elektriski ekan akalar, bu ruchnoy ko'tarib tushirmaysiz. Bu bu yoqda knopkasi ham bor ekan. Kamiga refi ham bor ekan. Ha, likni bosing aka. Ha. Qani? Ha, bu yoqda ekanda. Ha, bu yoqda. Xolasa bu taraf, xolasa u taraf, ha? Bo'ldi, yopildi. Ketdi yana ochildi. Teratni ko'tara olmaydi ana aka, ochaman. Ham boshlatadi. Malatsi. Mana. Mana, ko'rdinglarmi akalar? Ko'rinishi chixol polilari bor, orqasida joy yo'qligi hisobiga mashinani uzun multiroll airbag qo'yilgan. Endi zavodsko endi konditsionerlari bor. Undan kamiga tepasida bir narsalari bor ekan. Menimcha shu refrigeratordagi bo'lsa kerak, tom qismlariga qo'yilgan roll regulovkasi bor. Yurgani qancha buni aka? 348 000 yurgan. Metanda qancha yuradi? 2 ta 100 talik. 6 ta balon ham yangi ekan, ha? Bo'ldi mana. Yangi balonlar. Ko'ringlar. Mana. Mana. Tayyor mashina, metallari bor, rasxoti yo'q, bortli 340 ligidan akalar. Uzunidan. Mana, temir metal. Zadimoslari, motor, korobka, resor hamma yo'q qo'shib qo'yilgan, ha? Qancha qilib beramiz, aka? 16.5 ham demaymiz. 16 ham demaymiz. 15 ham demaymiz. 15 ming kami bor aka. 15 ming ham demaymiz, varinchi. 15 mingdan chicha-picha tushman beraveraman. Bo'lardi aka. Naq puli borga. Telefon nomeri aka bunga? 90-lik. 588 75 37 aka. Mana aziz obunachilar. Qolgan endi o'zlaringa bog'liq. Kelib ko'rib, minib ko'rganingizdan keyin qolgan mabodo ma'qul kelsa, aloqaga chiqarasizlar. Akamiz bilan yana kelishib qolgan joylarini ham qilib beradi. Tak, 2015 yilda ishlab chiqarilgani ham bor. Hyundai Porter, Starex motor qo'yilgan, metallari bor edan. Kraskasi? Kraskasi radnoy. Radnoy kraskada ekan. Ikkita joyda petnosi bor. Ikkita joyda petno bor, metallari bor. Starex bo'lgandan keyin bo'ladi endi metan. Tak, lislar qoplangan, koja sidina radnoy, barlari orqasida joy. Mana konditsioner dislari ham hamma yo'g'i bor akalar. Teshkasigacha ishlaydi, xudo xolasa. Yurgani? Yurgani 420 ming yurgan, rezinkalar qo'yilgan. 100 talimi bu? 80 talidan ikkita. Balonlar 13 talpalar. 13 balonlar qo'yilgan orqasiga akalar. Bort uzunligi akalar 285. Eng arzondan ham arzon qilib beraman deyapti akalar. Mana. Qani aka butkir deyshi? Holat. Yurgani? Yurgan aka 420 ming yili 15 Starex motor yangi bo'lsa. Xo'p, qancha qilib berasiz aka buni? 16 ham demaymiz aka. Aha. 15 ham demaymiz, 15 mingga bo'lsa beramiz aka. Naqqa? Naqqa aka. Chipchi yetmay qolsa-chi aka? Chipchi yetmay qolsa, bir kun yarim kunga gaplashamiz aka, ko'p emas. Bir kun yarim kun? Ha, o'tkazdirishga o'zi bir kun yarim kun o'tib ketadi-ku. Mayli. Kelishamiz uni. Kelishasiz xullas aka. Shu bering afsonadan chiqdim desa aka. Qatqilik qilmang, xudo xolasa. Shu berasiz, ha? Telefon nomer 97-lik 455 4500 raqamiga chiqarasizlar. Motor, korobka, hadovoy, zadimos joyida. Joyida. Bo'ldi. Aka, bu metanda qancha yuradi? Metanda 300 ga borib qoladi. 300 atrofida yuradi, ha? 2 tonna, 2.5 tonna oladi. Buning yilichi? 2011 dizel bu aka. Tak, salarkali so'ragan akalarimiz bo'lsa, 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Mana Hyundai Porterimiz ham bor. Hamma yo'q qoladi ichida. Hamma yo'q qoladi. Shu ko'ringan narsa, ha? Radar ham qoladi ekanda. U radar yetib oldi. Ha, siz aytdingiz, men gapirdim, aka. Mana bu radar yetib olaman dedi-ya. Roll regulovkasi, pulligi, chixoli, hamma yo'g'i bor. Elektropaket.
Tak, list qoplangan zavodskoy bu akalar. Salar aka, nechta rasod qiladi bu? Aniqmi? Aniq. 10 ta rasod qilmaydimi? Bo'ldi. Minib yurgan insonlar bo'lsa, kommentariya yozib qo'yinglar akalar, nechta rasod qiladi ekan bu? Biz ham bilib olamiz. Ha? Afsondan chiqdi desa, narashkasini ham qo'shib beramiz. Bunga? Bunga aka. Bo'ldi. Mana azobunachilar, qo'shib beraman deyapti. Bitta kalit o'tadi mashina? Yarimtaga o'tadi. Kalit tissa bo'ldimi? Bo'ldi. Tenti yo'q-a buni? Yo'q, tenti yo'q. Mana shu holatmi komplekt? Shu holat, aka. Qancha qilib beramiz buni? Yangi qo'yildi, hamma yo'q bo'ladi, aka. O'zi, ha, qo'yilibdi o'zi. Nech pul qilib beramiz, aka? 14 yarim ming baho aytyapmiz, aka. Kelishtirib beramiz, aka. Ahsonga chiqdim deb aytsa, aka, 13 ga kelishaveramiz. 13 ming atrofida kelishmisi bor, kelishaverasiz. Kelishaveramiz. Motor tarablama, xadavoy tarablama yaxshi. Bilib ko'rib ustasi ko'rsatib olaveradi. Ustaga ko'rsatib olaveradi. Telefon nomer 97'lik 955 45.00 45.00 Endi radari qolsin endi ichida aka. Qolsa qolaversin. Qolaversin aka. Shunga qolaversin radari. Endi ichida yechib oladigan bitta shu bor aka, xolos ekanda aka. Bo'ldi akalar. Bu luksi bu aka. Ha, luksa bu. Bo'ldi, qo'ng'iroq qilinglar. Kelishtirib beradi akamiz, xudo xolasa. Bo'lardi aka. Afsonadan chiqdim deb aytsin. Afsonadan demasa, qimmat etiladi. Haldan beri egasi maqtayapti, bakovoy qishayadi, bitta ko'ray chiqani. Qaytdan qishayadi bakovoy? Ha, maytdi ekan, ha? Qara. Ha. Ana ketdi bakovoylar. Ha, bekitganda qulbanaveradi bemalol, ha? Bo'lardi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilinglar. Yomg'ir kuyyapti lekin. Bo'laveradi. Kelishaverasiz. Hurmatli obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Bozor u yoqdan bu yoqqa, bu yoqdan u yoqqa ko'chyapti akalar. O'shaning uchun sho'nka qilish ham muammo bo'lyapti. Chunki yarim mashina u tarafda, yarim mashina bu tarafda. Xullas, sizlarga iloji boricha syomkalar qildik. Mabodo ma'qul kelib qolsa, ko'rsatgan mashinalarimizdan o'zingizga moslari ko'rinib qolsa, pulingizga yarashasidan, bir ko'ningizga o'tirib qolsa, qo'ng'iroq qilinglar, Afsona TV'dan ko'rdim deb. Hammaga omad tilayman akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yomg'ir yog'ishiga qaramasdan videorolik tayyorlashga harakat qildim. Albatta bir yon boshlab issiqqina pechkan tagida bittadan like bosib, kommentariya yozib videolarni ko'ringlar akalar. Sog' bo'linglar. 2018 Hyundai Porter akalar, so'raganlar bo'lsa, mana bu ham kapalakli metallari bor. Kraskasi brat buni. Kasmetika qilib qo'yilgan. Kasmetika qilib qo'yilgan, ha? Yengil. Mana. Mana armonlar bo'lsa telefon qilinglar. Koja, pullik, mexanika chexol, xullas hamma yo'g'i joyida. I yangi vipiska bo'lgan mana, ko'ringlar. Mana. Konditsionerlargacha bor. Orqasida joyi bor edi. Kapalakli. Bu elektronika emas-a bu? Rusnoy. Ko'tarasizlar, ochiladi avtomatski. Metani nechtalik aka? Metani 200 talik. 200 talik metani bor, zapaskasi bor. Tak. Mashina ko'rib turibsizlar, rasxod qilmaysiz, faqat minasiz bunda ham. Aka, ya kamchiligi bormi? Kamchiligi yo'q. Qani? Ochasizchi buni? O, rezinkalar tashlab qo'yibdi mana, cho'tki qilib. Svetlari bor mana. 285likdan kapalakli. I plus o'rtasini ham ko'ringlar, o'rtasida zazor teshigi ham yo'q. Yomir yoqganda ichiga kirmaydi. Ko'pchilikka shuni aytaman, qarashmaydi. Mana bemalol 2.5 tonna yuk ko'taradi. Motor o'ziniki 33 talik. Asterix qo'ydingizmi bunga? Asterix motor qo'yilgan, o'z yurgani qancha aka buni? 179 ming yurgan, lekin Asterix motor qo'yilgan Koja. Xullas, narx qancha aka buni? Buni yili 18 aka, 17.5 ming so'rayapti. 17.5. 18 ming ham so'ramayapmiz yiliga yilni. Ha, yil 18. Lekin 17.5 narx so'rayapti. Kami bor yana. Hamma bor. Chip chetmasa kelishasiz. Kelishamiz. Bo'l, telefon nomer 91lik 145 68 68 raqamiga telefon qilaverasizlar. 2010 ham bor aziz obunachilar, Kia Bongo'ni. Bu ham 1200 mi? A, 1 tonna alaymi? Mincha baland bu. Baland ekan lekin, ha, govdasi. Refrijeratori bor, ishlaydimi? Tuzatish kerak. Tuzatish kerak, ha? Bo'ldi. Tuzatish kerak. Ha, g'isht ustiga chiqarib qo'yibdi, aka. Yetdim. Bu baland ekan, dedim-mi? 451 ming yurgan, sudachiklari, akkumulyatorda qancha to'y berib turgan, berib turadi. Konditsionerlari bor. Tepalarda joy, orqasida joy, bar, pulti, poli qilingan, regulyovkasi, elektropaket. Bor xullas bular. Metani bor. Qancha yuradi aka metanda? Metanda qancha yuradi? 200 yuradi. Nechta
motor qanaqa? 138. O'zi remi motor, ha? 138 talik remi motor ekanlar mana. Ko'ringlar. Mana. Так. 1 tonna 200 ga o'xshab ketadi, lekin 1 tonna 200 emas, 1 tonnalik 138 talik remi motor qo'yilgan. Qiziq hali telefon qilasizlar. Qancha ekan narx? 11 ming bo'y aytyapsiz. 11 ming kami bor. Necha puldi ko'rdi? Hozir 9 ming ga bermay turibman. 9 ming dollarga berganingiz yo'q. Yo'q. 9 ga qo'ysa sotasiz. Necha qo'ysa? 9 ga ozgina qo'ysa sotasizmi? 9 ming ga ozgina qo'ysa sotadi ekan mana. Ko'rinishi 1 tonna 200 ni beradi lekin. Telefon nomeringiz? 91 lik. 91 lik. 698. 698. 35-30. Motor, korobka, xadovoy, zadimos. Zo'r. Joyda. Turbinalar ham yangi. Turbinalar ishlaydi, ha? Yangi. Bo'ldi. Qayerdagi mashina? Uchko'prik. Uchko'prikdik. 2015 ham bor. Mana endi haqiqiy 1 tonna 200. Oldindan ochib qo'yasiz, cho'ta tiniq shaklida, ha? Ha, o'shancha ochib tashlagansiz-a. Buni. Oldi tiniq. Tumanka, oldi hamma yoq yonadi. Balonlar yangi shakllar. Balon yangi. Motorchi? 133 motor. Motorda benzin raqam qo'ldirib qo'yganmiz. 15 mi? Ya 15. Yili 15, zavodskoy o'zi 33 tali motorda. Yurgani qancha ekan buni? 280 ming. 280 ming yurgan, suv datchiklarigacha bor, ruligilovka bor. Ruli sidinasi qiziydi ekan, konditsioner bor, elektro paket. Ruli ham qiziydi ekan. Hattoki mana bu yerda knopkasi bor. Belingizga bemalol tekkizib, tushirib, ashna qilsangiz ham bo'ladi. Tak massaj hisobida. Ishlasangiz ham bo'ladi. Metan 2 talimi? 200 tali. Qancha yuradi aka? 300 km. 300 yuradi. Balonlari yangi. 6 ta balon yangi deyapti. Ramalari Ramalar butun. Mana. Ko'rinishlar ekan. Metan mana 2100 talik. Bu yog'ida ham eshigi bor, bu tarafda ham yuklasangiz bo'ladi. Chiroq o'rni bor ekan, bitta chiroq qo'yib olasiz. Yonurlar chiroqlar. Oldi resur bular mana. Resuri bor. 1 tonna 200 mana. Mana. Narxini kelishamiz akalar. Mana. Qancha qilib beramiz aka buni? 16.5. Yili 15, 16.5 dan kami bor deyapti akalar. Qiziq qala telefon qilaverasizlar. Necha puldi ko'rdi aka bugungi bozorda? 15 atrofida so'rashdi. 15 atrofida so'rashdi. 15 ming dollar atrofida so'rashdi. Berganingiz yo'q. Ustida ekan, chapcha yet. Baholasi. Naqqa berib yubormaysizmi aka? Asroqdan kelsa ham bo'laveradimi axir? Bir 7 ming, 8 ming puli borga ham kutib berib yuborasizmi? Faqat naqqa, telefon nomer. 90 lik. 627. 627. 42. 42. 04. 04 raqamiga chiqib o'rasizlar. Qo'shimcha radiatorlar qo'yib qo'yganmiz. Qo'shimcha radiatorlar bor. Qizimaydi. Perevalga chiqqanda qo'shib yuboraveradi, ha? Bo'lardi. 2010 ham bor. Hyundai Porter'da xohlasalaring, mana teyyar tentlari bilan yomg'ir yog'adimi, qor yog'adimi farqi yo'q. Yuk-yuklab ketaverasiz. Lekin mashinamiz salarkada. Kosmetika bo'lganmi bu yer radnoy shunaqami? Radnoy. Radnoy shunaqa. Kraska bo'lib, avariya bo'lib, kalta yeb. Hech qanaqa. Salarka bo'lsa bu 2000 nechidik? 2010. 10 bo'lsa 26 tali bo'ladi, to'g'rimi? 126 tali motorda. Salarkada nechta rasxod aka bu? Yo'q, 100 ta rasxod qilamiz. Salarkada 100 ta rasxod qilgan. 121 ming yurgan. Sidinasi qiziydi, ikkita bakoy qiziydi. Endi tuman kelyapti akalar. Tumanni yo'llar bo'ladi, qiro tushadi. Abzatini bakoylari qizish shart. Konditsionerlar bor, magnitofoni bor, pulti bor, mashina ro'l reglovka bo'ladi, maslovrasiz. Eng qizig'i borti uzunidan, kaltasi bas. Orqasida joy yo'qligi hisobiga borti ham uzun. Ya'ni 3-15 bo'ladi. Assalomu alaykum. Boy aka, tushunmaysiz? Mana. Balonlar. Zapaska bor. Zapaskasi bor. Mana orqasi akalar. Lis qoplanib, orqalariga nima ham qo'yilgan. Bu endi komplekt ochiladi, ochilsa ham akalar. Lislari bor tagida ham. Mana 1 tonnalik, 2.5 tonna haydavorasizlar. Yukni bosavorasizlar. Endi o'rtacha hisobda shunaqa. Endi 3 tonna, 4 tonna deganlar, endi bilmadim qanaqa ko'taradi ekan u. Mana.
salarkada bitta ayib, bitta metan qo'yib olasiz bo'ldi, ana shu. Bitta metan qo'yib olsangiz, haydavorasizlar, qayerga bo'lsa ketaveradi. Mana. Ko'rinishlari. Aka qancha qilib beramiz buni? 14.5 moxoyki. 14.5. Kami bor. Nech pul qilishdi bozor? 11 dan tepasidan. 11 tepasidan naqd bo'lyapti. Berganingiz yo'q. Yo'q. 11 naqd berasizmi? 11 ga qo'shadi. Qancha 100 150 bitadimi? 11.5 naqdga qo'yib. 10. 11.5 naqqa ham yo'qmi? Berilgan yo'q hali. 11.5 ga. 11.5 ga? Bo'ldi. 11.5 ga berilgan yo'q ekan. Endi hisobingizni olib chiqib ko'rasizlar. Telefon nomeri aka. 97lik 503 33 36 raqamiga chiqish uradi. Dokument tamomi yo'q. Motor korobka hadavoy joyda. Sararkada 7 rasul qiladingiz a? Bo'ldi. Olmaliqdan keldingizmi? Mashina olgan. Qanaqa mashina? Menga Mercedes. Ha, Mercedes chiqmadimi? Kam. Yomurda aka, o'shancha kam chiqdi aka. Assalomu alaykum. Bizimiz aka yaxshimi, sizlarchami? 2016-yilda ishlab chiqarilgan Hyundai Porterimiz ham bor. Kosmetika bo'lganmi aka bu? Yo, radno shunaqa. Tinoqmi? Radnoy ha bu? Radnoy ekan. Kraska toza? Toza kraska. Ha, koja bunda ham. Mana ko'rasizlar, rulyukasi bor. Tak. Orqasida joy, konditsioner bor. Motorchi aka. 133 talik. Elektropaket albatta. Bortsul 285 ligidan metani bor. Ikkita metan 100 talikdan, ha? Qancha yuradi aka? 300 yuradi, 180 ta. 300 yuradi, 13 ekan orqa balonlari ham, ha? Zapaskalari. Zapaskasi bor. 1 tonnali bu ham, dokumentalni. Mana. Ko'ringlar. Holati. Tentga ruxsati bor, tenti yo'q lekin. U taraf 100 talik, bu taraf nechta lekin? Tentlari bor aka. Ha, tenti ham bor. Tentini ham qo'shib beramiz. Tenti ham bor ekan akalar, tentini ham qo'shib beringlar. 13 ga 15 balon. Bu metan nechtalik? 80 talik. 80 talik, unisi 100 talik. 300 yuradi, ha? 300 yuradi. Nechta so'rayapsiz aka buni? 15800 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Bozor 15 atrofida bo'lyapti. 15 atrofida narx bo'lyapti. Lekin kelishilganingiz yo'q. Yo'q. 15 dan shu berasizmi shunda? Yo'q, ko'tarasizmi? 15 dan. Jana ma'lum bo'ldi. 15 ga qo'shadimi? Variantga ham berasizmi? Yo'q, variant. Faqat naqqa. 15000 dollarga qo'shadi ekan. Yili necha deysiz buni? 16. 16 ekan yili. Telefon nomeringiz? 97. 97lik 206. 37 07. 37 07 raqamlariga telefon qilaverasizlar. Hyundai Porter minaman deganlar bo'lsa, kamplik yili ham balandroq, ertaga sotgani ham qiynalmaysizlar. Bo'ldi aka, qayerdagi edi bu? Qo'qon. Qo'qon bu edi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Kia Bongo so'ragan akalarimizga, Kia Bongo 1 tonnalik akalar mana. Qiziqqanlar bo'lsa, chiqib ko'rasizlar, egasi yo'lda, xudo xolasa, ha? Kraskasi qanaqa aka? Uncha-uncha bor aka. Uncha-uncha bor, tekshirtirib olaveradi, ha? Koja, orqasida joyi boridan, konditsionerlari bor, 329 ming yurgan, suv datchik, akkumulyatorda qancha tok bo'lib turganini ham ko'rsatib o'tadi, emulyatorlari. Tak, rulga lukkasi yo'q ekan, ko'rinmadi. Metani bor. Motor 38 talik, Remen motor, o'zi nima motori? Orqa balonlar 13, ikkita zapaska. Mana. Holati. Mana. Chiqursi dera. Ko'rinishi mana shu akalar. Variantdan berilaveradimi? Yo'q. Nima berilaveradi? Ha, generalni bo'laveradi, ha. Qancha narxi? 14 ming kami bor, o'tib beraman. 14 ming dollar, kami bor. Bozor necha pul qildi? Qachon qancha qilyapsiz? Siz realni narx qilasiz. Men so'raganmiz. Ha, so'raganingiz yo'q. Sizchi? So'raganimiz yo'q. Ko'ryapti. Kami bor. Kami bor. Qancha atrofida chiqsa oladi xodim? 15 ming bo'lsa chiqaversin deb aniq. Yo'q, yo'q. O'tib beramiz endi. Variant yo'q. Yo'q, variant. Barterga bo'ladimi yetmagani? Yo'q, barter. Ha, endi jijja bitcha yetmagani kutib berasiz endi aka. Bozorda naqd pulga mashina yo'q aka. Chipchasini kelishib olasiz, ha? Qayerdagi bu? Besharaq. Besharaqdagi. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 263. 263. 50. 50. 80. 80 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Bo'lardi aka. Bozorni bersa. Motor, korobka, hadovoy, zadimos joyida. Hozir maskraskasi bor deysiz, ha? Bo'ldi.